Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, sahabalar, salaflar, tabi'inler, salih bizde salaflarımız kendiye buluşken. Abdullah ibn Cahş raziyallahu anhu. Uhud'a çıkıp yeterken, Uhud'da Sa'd ibn Abi Vakkas'ın duasını eşitti. Sa'd ibn Abi Vakkas kolunu köke köterip parverdigar, ertege menge şimdiye bir düşmanı robarak yiyince güçlü bursun, kuvvetli bursun. U bilen seni razı kılışık için küreşe, yenge, hem de onu ölçelerini alaydı. Bunu duasını eşittirip, Abdullah ibn Cahş raziyallahu anhu, parverdigar dedi. Ertege menge şimdiye bir güçlü, kuvvetli düşmanı robarak yiyince. U bilan men kurashay, u meni qatl qilsin. Quloq burunlarini kessin. Qiyomat kunida tiriltirib, sen ey Abdulloh, quloq bilan burningiz nima bo'ldi deb so'rasang, Parvardigor seni rozi qilish yo'lda kesildi bular dey. Shunday duo qildi. Chunki mana shu ishda Alloh taolodan roziligi boradi, mana shu ishda qulchiligi boradi. O'zini qulligini tan olyapti. Uhud jangi tugadi, musulmonlar mag'lub bo'ldi. Jang maydoni qaralar ekan, xuddi Abdulloh ibn Jahsh so'ragandek quloq burunlari kesilgan holatda yotardi. Ularni so'ragan narsalari nima bo'lgan? Oxiratdagi manzilatini ko'tarishlik bo'lgan. Dunyoda bankdagi shotini ko'payishi, hovlisini kengayishi, jihozlarni olishi bo'lmagan ularda ham. Chunki ular eng oliy sharaf deb Allohning quli bo'lishligini bilishgan. Bizda ham shu o'lchoqlar bormi? Salaflarımızdan şöyle söz geldi. İnne fid dunya cenneten men lem yedhulha lem yedhul cennete ahira. Albatta dünyada cennet var ki bu dünyadaki cennetke kirmegen kişi ahirettegi cennetke herkes kirmeydi. Bu kaysi cennet. Bu kullik cennet. Bu ubudiyet. Allah Teala'ya ibadet kılıçlık cennet. Dünyada peşenezi yerge koyup yığılıp kalbiz huzur toppagan bo'lsa ibodat jannatiga kirib rohat topgan bo'lsangiz, oxiratdagi jannatga hargiz kirmaysiz. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning sahobalari nimani quvolashgan, nimani istashgan? Kunlarning birida bir to'p kambag'al sahobalar kelib, "Yo Rasululloh, ahli davlat birodarlarimiz, boy badavlat birodarlarimiz o'zib ketishyapti savobda bizdan. Biz o'qigan namozni o'qishyapti, biz tutgan ro'zani tutishyapti, lekin oshiqcha pul bor ekan, sadaqa qilib o'tib ketishyapti" deb savobda qolib ketyapmiz deb alam qilib kelishdi. Savobli amallarni ozroq qilyapmiz deb kuyib kelishdi. G'amni qarang. Yiyolmayapmiz, kiyolmayapmiz emas. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytilar, axir Alloh taolo sizlarga ham shunga o'xshagan narsani bermadimi? Har bitta tasbih, har bitta tahlil, har bitta takbir sadaqa va bir qancha savob eshiklarini ko'rsatdi. Hali kambag'allar xursand bo'lib ketishdi. Ozgina vaqtdan keyin yana kelishdi, "Ya Rasululloh, obolar ham aytishyapti-yu uni." Deganida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytilar, "Bu Alloh taolo o'zi xohlagan bandalarga beradigan fazl" dedi. Ularda ham qanaqa bo'lgan? Biz qanaqa ham bilan yashayapmiz? Biz qanaqa o'lchoqlar bilan yashayapmiz? Bilib qo'yaylik, uyda o'tirib dasturxon ustida eri xotin nimalarni g'amini qilayotgan bo'lsak, nimalarni gapirayotgan bo'lsak, mana kichkina bolalarimiz shu narsalarni hammasini yozyapti. G'amlarimizni to'g'ri qilaylik. Alloh taolo boshqa g'amlarimizni o'zimiz olayotgan. Qalbingni menga bo'shatsang, qolgan hamma g'am tashvishing meni zimmamga degan. Yo ishona olmayapsizmi? Allohni rozi qilishlik, Allohning quli bo'lishning g'amini birinchi o'ringa qo'yaylik. Alloh taolo hamma g'am tashvishlarimizni o'zimiz zimmasiga oladi. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar. Videoyimiz tez chiqish uchun videoyimizga like tugmachasini bosing. Albatta obuna bo'lishni unutmang.